Kitob tumani Javuz qishlog'idagi jome masjidimizga gilam va qandil uchun ehson qilganlar va qilishni niyat qilib yurgan do'stlarimizni otaxonlar duo qildilar. Qancha birodarlarimiz ehson qilgan, xususan mana Qashqadaryo Kitob manzarasi Instagram sahifasi obunachilari Javuz qishlog'i Shayx Sobirjon masjidi qurilishiga deb ehson yig'ishayotgan ekanlar. Masjidimizga qandil yoki gilam olish uchun shu saxovatpesha birodarlarimizni duo qilaylik. Alloh taborak va taolo mana shu birodarlarimizni o'zingni baytingga muhabbatli ixlos qilgan birodarim Allohim ahli xonadonlariga, kasbkorlariga baraka bergin. Parvardigoro qalblarga ezgu niyatlarga bergin. Parvardigor shu birodarlarimizni ikki dunyoga aziz mukarram qilgin. Yana bir qancha birodarlarimiz safarda turgan birodarlar Allohning safarlarini xayrli barakat qilgin. Bemorlarimizga shifoi komil bergin. Robbana hab lana min azvajina va zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Robbana hab lana min azvajina va zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Robbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika li 'azimi sultanik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب. Xudo xohlasa, inshaalloh saxovatpesha obunachilarimiz bilan ko'zlagan maqsadimizga albatta erishamiz.